Kayfiyatingiz chatoq, kimdir kaltakladimi rosa sizni, a? A endi men ham shu sekingina Achoo! Ay, manqang aqmay o'lgur. Siz shamollaganmisiz? Jicha anavi Achoo! Mana manqa sizga It's stuffy. Mana manqangni yo'qot, kasofat. Seni manqangdan ma. Ma. Yo'qol taksimdan. Manqa chiqma ikkinchi marta. Huh. Voy qo'lim. O, taksi kerakmi? Yo, как раз Mike Tysonni jiyani. Keling. Menga unaqa недовольный qaramang. Taksistman men, брат. Qisib Morning. Keting. Jim keting. Ah, that's sharp. Breathe. Keep breathing. Bop, bop. Perfect. Right, bloody, good. So'rash yo'qmi? Man ana qo'yyapman, men radio qo'yaman deyish so'rab bunday xohlaganim bosaveraman ekan deb o'ylamang, шеф. Oy, шеф. Voy, bu katta xolangizni taksisi emas. Sizga aytib, hozir hayotingizdagi eng katta nokautni olasiz. Sen haromiga aytyapman. The hell? Yo'qol. Chiqma meni taksimga qaytib sen. Yo, qanaqa odamlar bor, ey, qanaqa odamlar bor, ey?